Bugün O'zbekiston Respublikası Prezidenti Shavkat Mirziyoyev huzurida Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi hamda Strategik rivojlanish agentligi faoliyati muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazildi. Mamlakatimizdagi barqarorlik va qulay investitsiya muhiti natijasida tashqi iqtisodiy aloqalar izchil rivojlanmoqda. 2021-yilda yurtimizga jami 10 milliard dollardan ortiq, jumladan 8 milliard 100 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya o'zlashtirilgan. Buning natijasida 318 ta yirik va 15 mingdan ziyod hududiy loyihalar amalga oshirilib, 273 mingdan ortiq ish o'rni tashkil etilgan. Yangi korxonalar jami 1 milliard dollardan ziyod eksport va 530 million dollarlik import o'rnini to'ldirish imkoniyati ega. Albatta, koronavirus pandemiyasi hali hamon iqtisodiy jarayonlarga jiddiy ta'sir o'tkazmoqda. Shunga qaramay, eksportda izchil o'sishga erishilyapti. Xususan 2020-yilda mamlakatimiz eksport miqdori 9 milliard dollardan oshgan bo'lsa, 2021-yilda 12 milliard dollarni tashkil etgan. E'tiborlisi bunda tayyor va yarim tayyor mahsulotlar ulushi sezilarli ko'paygan. Joriy yilda 9 milliard 500 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy sarmoyalarni o'zlashtirish, 282 ta yirik va 9 mingdan ortiq hududiy loyihalarni ishga tushirish mo'ljallangan. Eksport hajmini 14 milliard dollarga yetkazish hisob-kitob qilingan. Tanqidiy tahliliy ruhda bo'lib o'tgan yig'ilishda davlatimiz rahbari har bir investitsiya loyihasini doimiy nazoratga olib, tashabbuskorlarga ko'maklashish va o'z vaqtida ishga tushirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Joriy yilda rejalarimiz juda katta. To'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish 282 ta yirik loyihalarni ishga tushirishimiz shart. Buni hammasini biz hokimlar bilan ham joylardagi tarmoq rahbarlari bilan muhokama qilganmiz. Xorijiy investitsiyalarni jalb qilishda to'qimachilik, qurilish materiallari, elektrotexnika va charm sanoati faol bo'lsa, turizm, tibbiyot va mashinasozlikda bu ko'rsatkichlar pastligicha qolmoq. Shuning uchun turizm, mashinasozlik, tibbiyot rahbarlari ham hisobot berish kerak. Uchta hududimiz bizda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy va Xorazm viloyatini o'tgan yilgi investitsiya va eksport bo'yicha ko'rsatkichlar biz kutgandek emas, kam bajardi. Shuning uchun mana shu masalalarni bugun aniq muhokama qilmasak, ertaga hozirgi qilgan rejalarimizni 2022-yilga bajarolmaymiz biz. Shuningdek, biz yil yakuni bilan 14 milliard dollarlik eksportni ta'minlashimiz lozim. Bu juda katta raqam. Kelgan investitsiyamiz to'liq quvvat bilan ishlamayapti hamma joyda. Eng avvalo 15 mingdan ortiq o'rta va yirik loyihalarni amalga oshirish uchun pastga tushib, loyiha guruhlari va holding kompaniyalar ishini to'g'ri yo'lga qo'yish kerak. Buning uchun bir oy muddatda loyiha guruhlari bir tizim va metodologiya asosida ishlash bo'yicha o'qitish kerak. O'qitishni tashkil qilmasak, biz marralarimizga erisha olmaymiz. 3 oy muddatda so'nggi 5 yilda kiritilgan xorijiy investitsiyalarni alohida tahlil qilib, samaradorlikning baholash tizimini yaratish kerak. Qaysi qanday ishlayapti? Proward maqsadimiz natijaga ishlash. 5 yilda olib kelgan har bir dollarimiz o'zini qanday natijasini beryapti? Jozibadorlik bo'yicha, bozor topish bo'yicha, raqobatbardoshlik bo'yicha mana shuni hammasini tahlil qilishimiz kerak. Viloyat hokimlari har bir korxona bilan shaxsan shug'ullanib, oyma-oy ishlab chiqarish va eksport hajmini oshirishni ta'minlasin. Haftada 2 marta eksport bilan investitsiya bilan shug'ullanasizlar. Har bir viloyat, rayon, shahar hokimlari investitsiya eksport bo'yicha juda qattiq shug'ullanmasak, qo'ygan katta-katta raqamlarimiz bajara olmaymiz. Yangi tizim bo'ladi. Bunda har bir dollar investitsiyaning byudjet, eksport va bandlikka ta'siri asosiy mezon bo'lish kerak. Bunda eng katta masala aholi turmush sifatiga bevosita ta'sir ko'rsatayotgan ta'lim, tibbiyot, yo'l va boshqa infratuzilma loyihalarini ochiq oshkoraligini ta'minlashga va jamoatchilik nazoratini kuchaytirish choralarini ko'zda tutishimiz kerak. Bir sum kelayotgan narsani bu yil inson qadrini shunday cho'qqiga ko'tarish bo'yicha nom bilan e'lon qildik. Eng katta masala bu inson qadri deganimizda biz bu masalalarni boshlaganmiz 21-yil. Ta'lim, tibbiyot. Juda katta muammolar bor, lekin bularni endi yechishni o'rganish kerak. Shuning uchun loyiha oldi hujjatlarini ishlab chiqish, baholash, ekspertiza qilish, tender shaffofligi, korrupsiyani oldini olish bo'yicha aniq tizim yaratish kerak. Yig'ilishda mutasaddilar belgilangan rejalarni tarmoq va hududlar kesimida ta'minlash chora-tadbirlari bo'yicha axborot berdi.
Turizm, tibbiyot va mashina sozlik tarmoqlari hududlardan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Navoiy va Xorazm viloyatlarida xorijiy investitsiyalarni jalb qilish darajasi pastligi ko'rsatib o'tildi. Shu bois ular bo'yicha alohida dasturlar ishlab chiqib, qo'shimcha sarmoya yo'naltirish vazifasi qo'yildi. Sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish va mahalliylashtirish darajasini oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Qayd etilganidek, aholi turmush sifatiga bevosita ta'sir ko'rsatadigan ta'lim, tibbiyot, suv ta'minoti, yo'l va boshqa infratuzilma loyihalarini amalga oshirishda shaffoflikni ta'minlash va jamoatchilik nazoratini kuchaytirish lozim. Sog'liqni saqlash sohasi, Orolni qutqarish jamg'armasi kabi ijtimoiy muhim yo'nalishlarga xorijiy grantlar jalb qilish muhimligi aytildi. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Shavkat Mirziyoyev prezident saylovi oldidan xalq bilan uchrashuvlarda har bir tumanda loyiha guruhlari va holding kompaniyalari tashkil etilishini aytgan edi. Yig'ilishda ushbu tizimni joriy etish borasida qilinayotgan ishlar taqdimoti ham o'tkazildi. Davlatimiz rahbari loyiha guruhlari mutaxassislarini bir tizim va metodologiya asosida ishlashga o'qitish kerakligini ta'kidladi. Yig'ilishda eksport masalasi atroflicha tahlil qilindi. Bu boradagi prognozlarni bajarish uchun sanoatga alohida ahamiyat qaratish, qo'shimcha imkoniyatlarni ishga solish zarurligi qayd etildi. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 19 iyuldagi farmoniga muvofiq strategik rivojlanish agentligi tashkil etilgan edi. Bu agentlikka investitsiyalarni jalb etish va loyihalarni amalga oshirishning strategik masalalarini o'rganish, investitsiya loyihasining istiqbolli yo'nalishlarini aniqlash, xalqaro tajriba asosida iqtisodiyot tarmoqlarini isloq qilish va hududlarning investitsiya salohiyatini oshirish bo'yicha takliflar ishlab chiqish kabi ko'plab vazifalar yuklatilgan. Yig'ilishda mazkur agentlikning tuzilmasi, shu kungacha qilingan ishlar va joriy yilgi rejalar haqida axborot berildi. Bugungi kunda agentlik boshqarmalari shakllantirilgan, ularga yetakchi xorijiy universitetlarda o'qigan tashabbuskor va bilimli mutaxassislar jamlangan. Agentlikning bu yilgi rejasi 18 ta muhim tadbirlardan iborat. Investitsiya loyihalarini ilgari surishning yangi mexanizmini joriy etish, yashirin iqtisodiyotni qisqartirish orqali investitsiya muhitini yaxshilash, investitsiya muhiti bo'yicha hududlar reytingini yo'lga qo'yish, tadbirkorlarning tizimli muammolarini aniqlash va hal qilish bo'yicha onlayn platformani ishga tushirish, Jahon banki bilan birgalikda to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilish strategiyasini ishlab chiqish shular jumlasidan. Prezidentimiz hudud va tarmoqlar kesimida ularni strategik jihatdan rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqish zarurligini ta'kidladi. Bu borada metodologiya yaratib, uni har bir hududdan bitta tuman yo shaharda aprobatsiyadan o'tkazish vazifasi qo'yildi.